Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli aka-uka, opa-singillar, xorijda yashayotgan, vatanda yiroqda yashayotgan azizlarim, hammanglarni kirib kelayotgan Idi Qurbon bayrami bilan chin yurakdan tabriklamoqchiman. Shu bayram arafasida bizni millatimiz yaxshi odati bor, arafa deydi. Shu hayitga yaqinlashganda uylar tozalanadi, o'zimizni poklaymiz, tilimizni bemaza gaplardan tiyamiz, ko'pchilik bilan yarashamiz, arazlarni unutamiz. Mana shu Idi Qurbon bayrami arafasida bitta gapni gapirmoqchiman, ichimda qolgan gapni gapirmasam bo'lmaydi. Mana hozir kech soat 1. Odatim shu kechqurun internetga kirib har narsalarni ko'raman, har xil saytga kiraman. Bir narsaga hayron qolaman. Nahotki bizni o'zbek millatimiz shu darajada og'zi shaloq, og'zi buzuq bo'lib ketish bir sayt yo'qki, haligi kommentlarning ichida fahsh so'zlari, so'kish so'zlari yozilmasa. Yoshligimizda bilib bilmay so'kib qo'ysak, kattalar aytardi, bor og'zingni chayib kel, og'zing buzildi derdi. Hozir saytlarga kirib chiqdim. Bu saytlarga komment yozayotgan o'rtoqlarimiz og'zini yuvishmas, vodoprovod tagida ertaga kech o'tirish kerak. Uncha fahsh so'zlarni yo'q qilish uchun. Mana qul bir narsani savol beraman o'zimga. Shunaqa komentlarni yozayotgan insonlar, yoshlarimiz, o'ylamaysizlarmi? Shu xatlarni sizni otangiz, onangiz, singlingiz, ukangiz, opangiz o'qiydi. Uyalmaysizmi? Ya bo'lmasam shu gaplarni o'sha odamni o'ziga, uyiga borib ayta olasizmi? Yoki o'sha sayt egalarini o'ziga bilib birmay birovni haqorat qilish, tahqirlash, masxara qilish, so'kish so'zlarini yozish. Agar bir fikringiz bo'lsa, internet olami, kinet olami, hamma o'zini fikrini bildirishga haqqi bor. Lekin so'kish orqali emas. So'kish, uyat so'zlar bu eng oxiri. Aql yetmagan joyda so'kish bilan yutib ketaman deb o'ylaydi. Uni foydasi yo'q. Bizning millatimiz hamisha odob bilan, chiroyli so'z bilan, lutf bilan o'zbek bo'lib kelgan. Bizning xalqimiz hech qachon ochiq oydin bunaqa so'kish so'zlarini gapirmagan ham, yozmagan ham. To'g'ri, bu telefon, bu internet. Lekin internetni biz axlatxonaga aylantirib qo'ydik. Hozir daryolarni tozalashyapti, ko'chalarni tozalashyapti. Ya'ni shu suvni biz ichamiz. Internet ham xuddi shunaqa narsa. Siz yozayotgan narsa bitta o'zingiz emas, yo bitta yozayotgan odamingizni o'zi emas. Dunyo o'qiydi. 32 million O'zbekiston o'qiydi. Ana shuni hisobga olsak, hurmatli yoshlar, hurmatli tengdoshlar, iloji boricha so'kmasdan yozishga harakat qilinglar, baraka topinglar. Sababi o'zbek bo'lib dunyoda boshimizni baland ko'tarib yuribmiz. Ruslar so'kar, Amerikada bemalol so'kishar, lekin bizning millat hech qachon bunaqa bemaza so'zlarni og'zida ham etmagan, yozmagan ham. Uzr, bayram arafasida agar kayfiyatingizni buzgan bo'lsam, bilaman, shu gapirgan gaplarim o'zi ancha odamga yoqmaydi. O'zing nimasan deb yozishni ham boshlashadi kommentlar. O'rganib ham qolganman. Men-ku o'chirib-o'chirib tozalab turaman. Lekin boshqa saytlarda shunaqa ko'p bemaza fahsh so'zlar, iltimos qilaman. Yana bir karra shu so'kishlardan qaytaylik. Internetda ham uyga o'xshab, xonadonimizga, mashinamizga o'xshab ozoda saqlaylik, chunki biz o'zbekmiz. Sog' bo'linglar. Yana bir karra Idi Qurbon bayrami chin yurakdan hammanglarga muborak bo'lsin. Qilayotgan ehsoninglarni, so'yadigan qo'ylaringlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Yaxshi kuninglarda, xizmatinglarda bo'laylik. Abijon sog' bo'linglar.